Aka, videoda denerganimizdan keyin Instagram trend bo'lar. Endi nima chiqadi, endi bilamiz endi. Bir salamalarni yetib ochamiz. Qopog'ini ochamiz. O'zimiz mabodo gilimini oqib ketib qolmasin deb o'zimiz lattani olib qo'yib oldik. Endi bu hali aqanga maxsus ilgalarimiz ham bor. Ishqilib 5000 chiqmasa bo'ldi-da. Gelimiz ham qo'yiq sifati. Aka, mana gelni ichini ko'rsating. Qo'yiq. Ancha sifatlari o'ta мощный chiqqan. Yumsa, salayni, любой Turkmaniston gellarni damini beradi. Mana shu gelni tishatga urilib, agar yoqmasa pulini ham qaytarib beramiz. Endi bonusini ko'ramiz. Nima chiqadi bonusida? Ketdi endi. Diplomadan qatirishibdi-yu. Diplomani ochyapmiz. Nima chiqadi endi diplomada? Aka, kameramni nariroq olib keling, yaqinroq olib keling. 50 ming pul chiqdi, aka. Nechi pul o'zi gel? 50 mingga gel olasiz, 50 ming pul ham beramiz. Siz pulingiz o'zingiz bilan ketadi. 50 mingdan pul yutug'i chiqdi. Gelni olishdan tavsiya qilamiz. Haqiqatda yuvish bo'yicha chempion shu gel bo'ladi.